안녕하세요, 여러분. 잘 지냈어요? 잘 지냈어요? 오늘은 다시 중요한 문장을 공부하겠습니다. 공부하겠어요. 알았어요? 준비했어요? 그럼 렛츠 고! 아싸라무 알라이쿰 하마가 sizlar bilan Jahon Jo'rayev ko'rishib turganimdan juda xursandman. Tayyor bo'lsangiz unda biz boshladik. Undan oldin kanalda yangi bo'lsangiz like, podpisatsiya tugmasini bosishni unutmang. Unda shijak apshida. Let's go. Ha aytgancha talaffuz qilishda qiynalayotgan bo'lsangiz, har bir so'zni aytgandan so'ng takrorlab o'rgansangiz yanada osonroq bo'ladi. Unda biz boshladik. Birinchisi pegone. Pegone. Bu so'zni ham koreyslar odatiy turmush tarzida ko'p marotaba ishlatishadi. Charchadim. Ya'ni juda charchab ketasiz ketganda ishlatiladi. Misol uchun kun bo'yi, kun mobaynida tinimsiz o'qib, kechqurun uyga qaytganda pegone. Ya'ni juda charchadim. Nomu pegone. Shu tarzda ishlatishadi. Arastoyo. Na. Pegone, chugul kotkatta. Pegone, chugul kotkatta. Ya'ni ki, yomon charchadim. Ulaman shekilli. Uladiganga o'xshayman. Xuddi shu tarzda ko'pincha ishlatishadi. Qarasayo, pegone. Chugul kotkatta. Pegone, chugul kotkatta. Na, pegone, chugul kotkatta. Ikkinchi so'zimiz majamaja. Majamaja. O'zimizda ham bir so'zni 2-3 marta takrorlab shoshilganda javob beramiz. Ularda ham bu odatiy hol. Majamaja. To'g'ri. To'g'ri, to'ppa to'g'ri. Xuddi shunaqa ma'noga keladi. Majamaja. Bosha eso, kyori, nomu chuvassoyo. Majamaja. Majamaja. Ne, majamaja. Ya'niki, Rossiyaning qishi, Rossiyada qish juda sovuq. Ha, to'g'ri. Ko'pincha emotsiya bilan foydalanishadi. Maja maja. Ne. Maja maja. Uchinchisi. Kanin chunge. Ya'niki, boryapman. Yo'ldaman degan ma'noni bildiradi. Ya'niki, harakat davom etyapti. Kanin chunge yo. Hurmatli shakli. Kanin chunge yo. Kanin chunge yo. Ya'niki, kanin chunge yo. Kanin chunge yo. Boryapman. Kanin chungiyo, chungiyo, kanin chungiyo bu hurmatli shakli. Ya'niki, boryapman, yo'ldaman degan ma'noni anglatadi. Agarda ahamiyat bergan bo'lsangiz, messenjerlarda ko'rishingiz mumkin. Instagram, Telegram, WhatsAppda do'stingiz bilan yoki biror tanishingiz bilan aloqa qilayotganingizda kanin chung deb yozilgan yuqorida yozuvni ko'rishingiz mumkin. Ya'niki kelyapti. Ya'niki sizga yozilayotgan xabar kelayotganini tasdiqlaydi. Xuddi shunday bu so'zni ham odatiy turmush tarzida juda ko'p foydalanishadi. Kanin chungiya. Qarasayo, 4-chisi uljima. Bu so'zni ahamiyat bersangiz, agarda koreys seriallarini ko'p kuzatgan bo'lsangiz, seriallarda ko'p uchrashingiz mumkin. Ya'niki, yig'lama. Uljima. Misu. Yig'lama. Ya'niki, xafa bo'lma. Shu ma'noda ishlatiladi. 5-chisi. No, vitonya. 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 Arasayo. No, vitonya. Ya'niki, oilada bir farzandmisan? Degan ma'noni bildiradi. No, vitonya. Ne, na, vitonya. Ya'niki, bir oilada bitta farzandmisan? Ne, oilada bitta farzandman degan ma'noni bildiradi. Ya'niki, bu ham so'raganda
시라틀라다. 위통이야. 너 위통이야? 위통이야? 알았어요? 어땠지? 별로야. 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 움짤이기마스. 움짤이기마스. 욕마다 얘기하면 너도 함께라도. 별로야. 별로야. 한국에 어때? 장미꽃 어때? 이빠지야. 이빠지가 어때? 뭐, 지금 하나가 간대? 욕되면? 별로야. 별로야. 움짤이마스. 욕마다. 아니 이게 니스비 자워 베르기한 게 시다틀라드 니스비 도그르면 너 도그르면 벨마드무 너 욕마기한 게 시다틀라드 알았어요? 별로야 별로요 이땐츠 타이미 밥반 본 먹자 밥반 본 먹자 야니기 해 달라푸즈 해 달라푸스 클메키 따드 타이미 밥한번 먹자 타이미 밥한번 먹자 우자 아소시스 아소시 달라푸스 코드신데 타이미 밥한번 먹자 야니키 다왜 킬라스 사파르 버게 우트라미즈미 버게 오카다나미즈미 디게 마노니 빌드라드 알았어요? 사키즌스 폰 배터리 없어. 폰 배터리 없어. 야니기 텔레폰 자리에 두겨드. 자리에 두우치드. 디게마노는 빌드라드. 알았어요? 폰 배터리 없어. 폰 배터리 없어. 배터리. 폰 텔레폰 배터리. 마타레이케 없어. 욕 두겨드. 디게마노는 빌드라드. 폰 배터리 없어. 폰 배터리 없어. 알았어요? 9인치 땡! 땡! 가리스틀은 빌라시즈미? 땡! 욕, 너 도그래. 너 도그래 디게 마노다 келады. 브로 руин ойнаётганингизда одатта вазифаны бажара олмасангиз шунга ўхшаган овоз қўйилади. Яъники вазифа бажарилмади деган маънони билдиради. Bu so'zdan ham xuddi shu ma'noda foydalanishadi. Teng, noto'g'ri. Teng. O'ninchisi. Na pam sesso. Ya'niki men kechasi bilan uxlamadim. Kechasi bilan uxlay olmadim. Na pam sesso. Na pam sesso. Na to pam sesso. Ya'niki men yana kechasi bilan uxlay olmadim. Na pam sesso, kechasi bilan uxlay olmadim. Na to pam sesso, yana kechasi bilan uxlay olmadim degan ma'noni bildiradi. Na pam sesso, hurmatsiz shakli. Na pam sesso, hurmat shakli. Arassayo. 11-chi, chullo, chullo, chullo. Uyqum kelyapti. Shunaqangi uyqum kelyapti. Chullo. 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 Xuddi shunaqa ma'noda keladi. Kechullo. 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 Ya'niki judayam uyqu kelyapti. Misol uchun darsda leksiya vaqtida juda ham charchadingiz. Kechullo. Chullo. Ya'niki uyqum kelyapti. Uxlab qolaman degan ma'noda ham keladi. Arasa 12-chisi "Igo, cho'reyo. Igo, cho'reyo." Navbatmi? Bu navbatmi? Ya'niki biror joyda navbatga o'tirib qolganingizda bu navbat ketyaptimi degan ma'noda keladi. Igo, cho'reyo. Igo, cho'reyo. Igo, cho'reyo. Arasa 13-chisi, chimshimiya, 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 chimshimiya. Seryozni? Rostdanmi? Degan ma'noni bildiradi. Chimshimiya, chimshimiya, ne, chimshimiya, chimshimiya. Ya'niki chimshimiya, hurmatli shakli, chimshimiya, hurmatsiz shakli. Qarasa,
네. 14번째. 뭐 먹을래? 뭐 먹을래? 뭐 먹을래? 야니키, 너마 이이미스? 너마 이이시스? 피켈 소라 갱다, 실라틀라드. 뭐 먹을래? 뭐? 뭐 먹을래? 뭐? 알았어. 15번째. 지갑, 지갑, 잃어버렸어요. 지갑, 잃어버렸어요. 지갑, 잃어버렸어요. 야니키, 하면은 욕었듬. 하면은 욕었듬. 네가만 오는 들더라. 폰 잃어버렸어요. 폰 잃어버렸어요. 잃어버렸어요. 알았어요? 폰 잃어버렸어요. 지갑 잃어버렸어요. 16번째. 어떻게 했어? 어떻게 했어? 어떻게 했어? 간대 클딩? 간대 클딩? 어떻게 했어요? 간대 클딩지스? 어떻게 했어요? 알았어요? 어떻게 해? 어떻게 했어요? 간대 클딩? 오드신데? 네, 만오다 시다틀라드. 예를 들면, 어머니가 샤슬리길 만들었다. 나 물어요. 어떻게 했어요? 어머니, 어떻게 했어요? 어떻게 했어? 어머니, 어떻게 했어? 알았어요? 오니텐스, 밥 먹었어? 밥 먹었어? 밥 먹었어요? 소즈마소스 타르지마 қилганда оқатландингми, оқат йедингми деган маънода таржима қилинади. Лекин агарда сиз диалог қилаётган инсон худи шу тарзда сўраб қолса, яъники мен буни йедим, уни йедим деб жавоб бериш шарт эмас. Буни кайк хол сўрашда қабул қилишимиз керак. Оқатлан олдингми деб сўраганда, нонин deb javob bersak ham bo'ladi. Ha, yoki senchi, nonin, senchi, ha, shunday degan ma'noni bildiradi. Papmogosso, o'zing tinchmi, ovqatlanib yursanmi degan ma'noga hol so'ralyapti. Arasa, papmogosso, robun, papmogosso, chuvassoyo, ya'ni 18-sinchisi, morago, morago, Moragoyo? Hurmat shakli. Moragoyo? Hurmat shakli. Morago? Ya'ni ki, nima deyapti? Tushunmay qoldim. Eshitmay qoldim. Xuddi shunaqa ma'noga keladi. Morago? Morago? Eshitmay qoldim. Agarda nimandir tushunmay qolsangiz yoki eshitmay qolgan bo'lsangiz, Morago? Morago? Sonsingnim? Morago? Moragoyo? Ya'ni ki, sonsingnim. O'qituvchiga son singlimgagi moragoyo deb qo'llaymiz. O'qituvchiga hurmat shakli bilan qo'llaymiz. Nima dedingiz? Bo'l tarjimasi nima dedingiz bo'ladi. Arasoyo 19-sinchisi motara trossoyo. Motara trosso, ya'ni tushunmay qoldim, eshitmay qoldim degan ma'noni bildiradi. Tushunolmayapman. İşte organ olmaya kaldım degen manonu bildiradı. Şu manolarda faydalanırsanız bu arada. Motara turasso ya. Motara turasso. Arası ya. Vay Germancısı, ahırgısı. Bu TikTok'e ya. Insta'e ya. TikTok'e ya. Insta'e ya. Yani ki TikTok'e ya. TikTok'in var mı? TikTok'tan foydalanasan mı? TikTok ko'rasan mı? TikTok'da yani ki video tomosha qilasan mı? Degan ma'noda keladi. TikTok'e yo? TikTok'e yo? Insta yo? Insta yo? Insta yo? Insta hey yo? TikTok hey yo? Arasyo? Yani ki Instagram kirasan mı? Foydalanasan mı? Shunga o'xshab shu ma'noda tarjima qilinadi. Arasyo? Ne? Shu bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Kanalda yangi bo'lsangiz, like, podpisatsiya tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Talab va takliflaringiz yoki savollaringiz bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiring. Aniyong, tomannayo!